qo'yamiz. Otvozga ham, polvonga ham sog'lik bilan qulluq bo'lsin. Respublika bo'ylab chopib, ot choptirib yurgan otvozimiz, Bobosh akamiz. Dastkoriga fayzi baraka beraversin. Ne'matullo. Ne'matullo. Akalar, men sal yengillataylik-da. O'zbegim otlari bloger ukamiz o'tkazib yuboringlar, iltimos. O'zbegim otlari blogerni ukamizni menga o'tkazib yuboringlar, iltimos. Trekerni kaliti bilan kimda kim plastik yo'qotgan bo'lsa, kelsin, tribunada turibdi. G'aniyev Dilfuza, G'aniyeva Dilfuzani. Otabek hoji akamiz, mashhur otvozimiz Otabek hoji akamiz. Bak, Paganini otlari. И yana bitta sherigi ham bor. A? Ey, Abdurahim kim topgan bu? Sog' bo'ling ko'pkarini, ashaddiy muxlislari. Sog' bo'linglar. Barchalarni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Elimiz, yurtimiz tinch bo'lsin. Osmonimiz musaffo bo'lsin. Tinch yurtga albatta to'ylar yarashadi. To'ylarda, yaxshi kunlaringlarda, xizmatinglarda bo'lish hammamizga nasib qilsin. Taka ko'tarildi. Polvon, mahkam bo'ling. Qani, qani, tribunaga qarab harakatlanamiz. Bo'ldimi? Yetadimi? Odil aka, olaymi? Mirzo hoji aka, Bog' shamol Mirzo hoji aka. Mahkam bo'ling, Bog' shamol. Mirzo hoji aka. Otga mehr qo'ygan otvozlarimizda. Taka kermada. So'rayapti. Taka kermada. Qani, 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 tribunaga qarab. Tribunaga qarab harakatlanamiz. Tribunaga qarab harakatlanamiz. Odil, aylantirib olib kel. Mayerga tashlaysan. Hey, hey, uzoq aylantirma, 10 nafas chiqmasin, menga olib kel. Olmayapsan. Polvonniki hisob. Tribunaga olib kelgan polvonniki hisob. Qani, harakatlanamiz. Hamma holi o'zi uchun uloq poylar. Zo'r chavandoz taqimiga uloq joylar. Yetalamas tizginidan mushtum zo'rlar. Mana buni jaydaricha kurash derlar. Jaydaricha ko'pkarida sotilmas or. Ishonmasang vodiy degan tomonga bor. Otlarimiz tili bor u odob saqlar. Polvonlarning xatosini otlar oqlar. Qanot bo'lar egaridan tutganlarga, ilhom berar muxlis bo'lib kutganlarga. Jaydaricha ko'pkaridan sotilmas or. Ishonmasang Andijon degan tomonga bor. Toshkent To'ytepa Bobosh aka. Tribunada sizni so'rashyapti. Toshkent To'ytepa. To'ytepa mashhur otvozimiz. Aka, ismi nima? Abdutalib. Abdumutal ukamiz. Kichkinami endi? Koreyada, Koreya. Abdumutal akamiz Koreyada ekan, musofirda ekan. Barcha musofirda yurganlar aka ukalarimizni bir haqqiga duo qilib qo'yamiz. Ilohi amin. Musofirda farzandlarim, bolam chaqam deb, oilam deb yurgan barcha aka ukalarimizni Alloh o'z panohida asrasin. Dastkorlarga fayzi baraka bersin. Yorug' yuz bilan xonadoniga, farzandlarini baxtiga, farzandlarini quchog'iga yorug' yuz bilan kelish nasib qilsin. Amin. Allohu akbar. Rayonaxon, Rayonaxon ismi. Aka. Rayonaxon deb qo'ying. Rayonaxon deb qo'ying. Rayonaxon singlimizdan ham zolim keldi. Katta qiz bo'lsin, soliha qiz bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Dadasiga, onasiga rahmatlar olib keladigan, yuzlarini yorug' qiladigan, qiyomatda jannatda tojlar kiydiradigan soliha qiz bo'lsin ilohim. Mana desa rahmat. Polvonlar, harakatlanamiz. Qani chopamiz. Qani katta. uylarga. O'g'il ko'rdim, azmi elga to'y beraman. Katta uloq ko'pkari beraman deb bizni ham suyunch olgani kelsin. Amin. Allohu akbar. Qani polvonlar chopamiz. Tribunaga qarab harakatlanamiz. Tribunaga kelgandan keyin tagan almashtirib olamiz. Tribunaga polvonlar tribunaga qarab harakatlanamiz. Aziz do'stlar, uzoq yaqinda kelgan mehmonlar, hammalaringni Andijonda Sulaymon polvon choparida ko'rib turganimizdan xursandmiz. Bir-birimizga bo'lgan mehr oqibatimiz ko'tarilmasin. Mana Qirg'izistondan bir nechta polvonlar kelgan. O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston bir-birimizga bo'lgan do'stligimiz abadiy bo'lsin. Bordi keldilarimiz uzilmasin, aloqalarimiz bundan-da mustahkam bo'lsin. Tribunaga qarab harakatlanamiz polvon. Tribunaga qarab harakatlanamiz. Ko'targan polvon qilgan mehnatingizni rasvo qilmang, harom qilmasdan tribunaga, yuqori marraga qarab yurmang. Chetda turganlar, mehmon polvonlarga qarab qo'yamiz. Mehmon otangdek ulug' degan gaplar bor, eskilarimizdan qolgan. Mehmon polvonlarga qarab otsamasdan tizginidan ushlab yetalib olib chiqib qo'yinglar. Andijonda qanaqa mehmon do'stligini ko'rsatib qo'yinglar polvonlar. Paxtavod Doston polvon keling tribunalar oldiga. Paxtavod Doston polvon tribunada so'rashi. Tribunaga. Akbar. Tribuna, tribunaga. Tribunaga, tribunaga. Polvonlar tribunaga. Firdavs Tash Tekstil. Bo'ldi, Quvonchbek, Qurbonbek yopdi, bo'ldi, Qurbonbek. Bo'ldi, hisob. Qurbonbek, bo'ldi, Qurbonbekniki hisob. Tirmashmaymiz. Qochinglar. Odil, shoshmay turinglar. Bek, olib kelib tasha, bo'ldi. Bo'ldi, Qurbonbekniki hisob. Qurbonbekniki hisob. Aziz do'stlar, qaranglar, aylantirib olib kelib yerga tashlaydi, keyin oxirgi chopamiz. Oxirgi marramizga. Tash Tekstildan borishga Tojikistondan mehmonlar solib kelyapti. Aha, akalar, oxirgi marraga chopamiz. Firdavs, Firdavs akamizning solimiga. Aylantir. Taka yerga tushdimi, nima bo'ldi? Ol, ol, ol onu. Gilamni beringlar. Apke, hey. Yuqori marramiz polvoni. Namangan To'raqo'rg'onni polvoni. Apke, Qurbonbek polvon. Namangan To'raqo'rg'on. Asilbek choyxonani apelsin Asl choyxona Muhammadjon aka. Asl choyxona Muhammadjon akamizni apelsin nomli otlari bilan Qurbonbek polvon. Apke takani. Voy, tegmanglar, bu hisobda dollarga harakatlanamiz. Apke. Tojikiston, Tojikistondan mehmon Firdavsdan 4 parkor papir $100 ga. Hey, hey, o'zbekmiz, ha? Ot. Abdurov, Abdurov, ot. Andijon, Zelenobod Sultonboy akamizni Baron nomli otlari bilan Bulovochini polvoni Odiljon polvon, Zelenobod Sultonboy akamizni Baron nomli otlari bilan bir toyga marra qilgan polvonimiz. Odiljon marrani qulluq bo'lsin. Nimaga berding? Ya to'xta qo'y. Yo, bo'ldi, bak, menga olib turaylik, keyin beriladi ekan. Tayga ko'tarildi. Manas polvon. To'rtta parko'rpa 100 dollarga. Akalar, iltimos. Halol. Qani oxir, oxir. Qaytishga bir duxovka, bitta kirmoshina, bir холодильник. Rustam boy akamiz Fayziya, Rustam 200 dollarga. Bugungi to'yimiz oxiriga. Nuriddin Nurullo, Nurullo, Nurullo fermer. Nurullo fermer. Yo'q. Nurullo fermer akamizda. Nurullo fermer akamiz oxirgi. Bitta duxovka, bir kirmoshina, bir холодильник. Nurullo akamiz fermer poytaxtda 2 million ustiga Fayziya Rustam boy akamizdan yana 200 ming 200 dollar solim. Polvonlar, bugungi to'yimiz oxirgi marraga harakat qilamiz. Ey, ona ikkinchi taka hisob emas. Ana shu ichki ishlar archib ketsa, Oxir, oxir, oxir. Qaytish bir duxovka, bir kirmoshina, bitta холодильник, qo'shgina. Nurullo fermer akamizdan 2 million, uni ustiga Fayziya Rustam boy akamizdan yana 200 dollar solimga chopamiz. Beringlar parko'rpalarni. Usti 100 dollar. Tojikistondan kelgan polvonlar. Ha. Mana 100 dollar. Mana 100 dollari, 100 dollari. Taş Tekstil, Firdavs akamizdan 3. Hey, chiqinglar, akalar, iltimos. Pastki marramiz polvoni Manas polvon, Manas Niyozov. Qirg'iziston O'sh, O'zgen. Uchta parko'rpa 100 dollarga. Hop. Manas. Andijon Xonzapravka Ne'matullo hoji akamiz Zalatoy. Andijon Xonzapravka Ne'matullo hoji akamizni ikkinchi marra sotimizni Zalatoy nomli otlari bilan Ne'matullo hoji akamiz, Akbar shoh ukalarimiz, Akbarjonlarni Zalatoy nomli otlari bilan otimiz ikkinchi marrasi. Otimiz ikkinchi marrasi. Ey. Akalar. Javohirni chiqartirib yuborgin. Ikki. Bugungi to'yimiz oxirgi marrasi. Qani oxir, oxir, oxir. Oxir. Qo'shmay tur uka, qo'shmay. Oxirgi marramiz borish qo'shki, qaytish qo'shkila, bir пылесос, bir холодильник. Ikkita takani bittasini olib qo'y. Nurullo fermer akamizdan 2 million, Fayziyev Rustam boy akamizdan 200 dollar solimga chopilyapti. Akalar, men meni ko'ray, iltimos. Ey. Yo'q, meni qolib ketyapti. Ey, hey, hey. Ey, choppa. Choppa degan. Oxir! To'yimizni chiroyli o'tishida bizni tinchligimizni saqlab bergan ichki ishlar xodimlariga, Milliy gvardiya xodimlariga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Tagaga solim yana ko'tarildi. Taka yerda. Taka yerda. To'yimizni tinch o'tishida yana bir marta bu ichki ishlar xodimlariga, Milliy gvardiya xodimlariga qancha minnatdorchilik bildirsak shuncha kam. Butun Andijon bo'yicha kelib, sovuqni sovuq demasdan, mana shu yerda xizmat ko'rsatayotgan Barcha ichki ishlar xodimlariga, Milliy gvardiya xodimlariga, muxlislar nomidan, u qolaversa o'zimizni nomimizdan minnatdorchilik bildiramiz. Mabodo kimdir esimizdan chiqib qolgan bo'lsa, ming bor uzr. Andijonimiz gullab yashnavsin. Tinch yurtga to'ylar yarashadi. Qalqon dushmanim, uni desar shamolday uchqur samanim, Xudo xohlasa aka. bor bo'lsam chamonim. Qo'yamiz. Ot yiqilgan bo'lsa, turishga qo'yib beringlar, ot yiqilgan bo'lsa. Qaranglar. Jiron, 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 jiron. Yetib olishlari kerak. Aslining inobatga olaylik, iltimos, aziz do'stlar. Ha. Nuriddin Hoji akamiz, Zamon Tekstil. Nuriddin Hoji akamiz, tadbirkorligingizga Allohga jaydaricha kurash berlar. Jaydaricha ko'pkarida sotilmas or. Ishonmasang vodiy degan tomonga bor. Otlarimiz tili bor odob saqlar. Polvonlarning xatosini otlar oqlar. Qanot bo'lar egaridan tutganlarga, ilhom berar muxlis bo'lib kutganlarga. Jaydaricha ko'pkarida sotilmas or. Ishonmasang vodiy degan tomonga bor. Vodiylik polvonlarimiz barchalaringni omadlaringni bersin. Barcha maydonlarda yuzlaringlar yorug' bo'lsin. Alloh panohida bo'linglar. Qoqilmay, soqilmay chopib yurib, o'ynab kulib yuraveringlar. Yoshlarni ilmsiz qildi oltin. Master Javohir polvon. Zolotoy Jerik otlar egasi. Baqir yana bitmas. Bugungi to'yimizni chiroyli o'tishida o'z xizmatlarini qo'shgan Javohirbekka, Nodirbekka federatsiya rahbariyati tomonidan o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Elimiz, yurtimiz tinch bo'lsin, Andijonda to'ylar bardavom bo'lsin. Yolg'iz qolganda tosh qotgan dilim Xudoga Asiralim, solyapsiz. Xudoga salom. Butun hisob. Tribunaga qarab harakatlanamiz, tribunaga. Hey, sen berma. Oxir! Kelib qolsa hisobga boraveradi, mana shu ikki marta kelsa ham. Qara, qara, qara. Marraga yaqin polvon, mahkam bo'ling. Qani mahkam, mahkam, mahkam. Elmurod polvon, mahkam bo'ling, Elmurod polvon. Elmurod polvondan taka yerga tushdi. Qo'qon, Vodiy ko'pkari qirollaridan Elmurod polvon. Elmurod polvondan taka marraga yaqin joyda yerga tushdi. Tribunaga olib kelamiz. Tribunaga olib kelgan polvonniki hisob. Tribunaga. Tribunaga qarab harakatlanamiz polvonlar. Tinch, chiroyli o'tishida bizga yaqindan yordam bergan Andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasiga, Milliy gvardiya boshqarmasiga, barcha tashkiliy ishlarda bizga yordam bergan insonlarga hammasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Olib keling, takang, takani ko'tar, taqlingga bosib. Ishlatamiz. Nodir akamizni karabinini. Qani mahkam. Karim polvon, Karim hoji aka. Tribunaga, tribuna. Tribunaga. Karim hoji aka, mahkam bo'ling oxirigacha. Qani mahkam, mahkam, mahkam. Qani mahkam, qani mahkam, mahkam. Polvondan 712 beruvdan tushdi. Bo'ldi, hop, qaytamiz. Tribuna, tribunaga. Qani, qani. Oz oz qolyapti. Qani, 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 oxir, oxir, oxir. Oxir. Tribunaga yaqin joylashsiz. Taqimiz mahkam bo'lsin, polvon, taqimiz mahkam bo'lsin. Tribunadan o'tib ketyapsiz, qaytaramiz. Tribunadan o'tib ketyapsiz. Adashmang, tribunadan o'tib ketyapsiz. Tribunaga, tribunaga. Tribunaga yaqin joyda taka yerda. Qani mahkam, mahkam. Ozgina qoldi. 15 metr, 15 metr. Qani polvonlar, 15 metr. G'ayrat. Polvon olib keling, kelib. Tribunaga yaqin joyda Karim Hoji akamizda Sodiq Hoji akamizni Boeing 777sidan taka yerga tushdi. Boeing 777 Farg'ona Yazyovon Sodiq Hoji akamizni mashg'ulotlari Boeing 777dan taka yerga tushdi. 15 metr, 15 metr. Qani chopamiz? Qani? Qani? Oz qolyapti. Qani? Chop, polvon. Ot yiqildi, turib. Ey, ot yiqildi. Qarab qo'yamiz. Otga qarab qo'yinglar, otga. To'xta, to'xta. Ko'tarildimi taka? Ey, ot tur, ot turdimi? Tribunaga, tribunaga. Abdurahmon, ishla, Abdurahmon. Abdurahmon. Otabek hoji akamizni Paganinisiда. Anosh polvon, mahkam bo'ling. Qo'qonga aytman. Anosh polvon. Bo'taqora Otabek hoji akamizni Paganinисini ishlating, Anosh polvon. Qani, qani, 20 metr. Tribunadan 20 metr uzoqlikdasiz, polvon. Tribunadan 20 metr uzoqlikdasiz. Ko'targan polvonga qo'y. Izbosar, mahkam bo'l. Kimda taka? Tribunaga, tribunaga. Izbosar, mahkam. Qani, mahkam. Halol. Bo'ldi, hisob. Izbosar polvonniki hisob. Qoramarjon. Akalar, tribunani oldidagilar. Chopma, takani chopma. Polvon e'lon qildi, ya. Takan chopma. Bo'ldi. Takani chopma, chopma takani, chopma. Chopma takani. Abras, ol takani. Abras, takani ol. Halol. Akalar, iltimos, chegara. Bo'ldi, xo'p, akalar, ko'r. To'ytepani mashhur polvoni Izbosar polvon, Andijon Xo'jabod, Humo Farim, Islomiy hoji akamizni mashhur Qoramarjon avlodlari bilan. Qoramarjon bilan bir duxovka, bir kir mashina, холодильник, 3 million 300, usti 300 dollarga. Ot boqanga. Ot boqqanga ham rahmat. Shoshmay turing, hammasini bitta qilib berasiz, beramiz. Akalar, bitta duo qilamiz ham. Amin. Amin. Muzikani o'chiring. Amin. Elimiz, yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Bugungi to'yni tashkillashtirishda yaqindan yordam bergan barcha akalarimiz Alloh dastkoriga fayz baraka bersin. Andijonda to'ylar bardavom bo'lsin. Uzoq yaqindan kelgan akalar, hammanglar qadaminglarga rozi bo'linglar. Amin. Allohu akbar, xush kelibsizlar. Bugungi to'y qahramoni Toshkent To'ytepa. Bo'ldi. Mingbuloqni polvoni Rashid Hoji ko'tarib berdi. Mingbuloqni polvoni Rashid Hoji. Izbosar, men qolganlarini olib beramiz hozir. Sen chus. Ya bittalar quloq sol. Man to'yda oxirida hamma doim mana shunaqa qilishasan. Quvonch, menga qara. Bugungi to'y qahramoni Toshkent To'ytepa mashhur polvonimiz Izbosar polvon. Xo'jabod tadbirkor ukamiz Islom hoji, Humo Farim, Islom hoji ukamizni mashhur Qoramarjoni bilan oxirgi marramizga solgan polvonimiz. Qulluq bo'lsin. Ot boqqanga ham, olib kelib solganga ham rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.